Mehmondorchilikka boramiz. Ko'rmaganda dasturxonga yopishib ketmalaring, sumsiklar. Bo'ldi, ona, har kun 2 marta tutamiz o'zimizni. Hozir magazinga kiramiz. Chupa chups olib ber, кукуруз olib ber, мороженое olib ber demaysizlar, tushunlaringmi? Hop, hop. Oldimga tush. Ey, chekkadan yur, chekkadan bir-biriga qo'lingdan ushlab yur. E, ona, man katta bo'lib qo'ldan ushlab yurmayman. Ha? Qo'limdan qattiq ushlanglar, chekkadan yur. Oyog'ing sudramay yur, har ikki kuni тапочка olib bera olmayman senga. Yaxshi yuribman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama. Qiliq qilma, qiliq qilma, ushib ketadi hozir shu. Tushmaydi, ona. Onajon. Onajon. Onajon, onajon, kechiring, onajon. Homilamayapti-ku. Hozir men borib yirtaman shuni. Hozir magazindan yarim kilo vafli bilan ikkita пряник olib chiqaman. Jim o'tirlaring, tushunlaringmi? Мороженое ham oling. Balo olaman, balo olaman. Qisib o'tir dedim-ku. Aka.